28'de 28'de ya bir orası doğması yaptı. Dostlar bana körüp durupsizler 2013 yılda işler çıkarılıyor bana mokri asfaltıdan olaylık şimdi. Bu kanaka prastoy mu lüks mu? Vermeyeniz kança oldu ki? 3-2'ye verilmedi. 3-2'ye verilmedi, koşulsa verilir. Dostlar bu kısımda bu da olası Matislerden çıralı yakılıp oldum. Namangan maşına bozordan. Videoda ötüsü vermesler bu da olası çıralı çotki video oldu. 16. May bu da olası kızıkarlı dehkonlardan kılıp oldum. Kingi videolarda bu da olası görüşmeyecek. Sağ olayım. Xo'p dostlar, mana ko'rib turibsizlar, Namangan mashina bozoridan Matislar qatoriga o'tdik. Xo'p, 2004-yilda ishlab chiqarilgan MX ko'rib turibsizlar, super best conditioner. Tanamir ko'ringlarchi, balonlari o'rta holatda, yaxshi bo'lsa bo'laveradi. Kraskalari qanaqaki? Kraska usti polli bo'lgan, ichiga o'tmagan. Ichiga o'tmagan, usti asbijit bo'lgan. Ha. Bezakka. Ha, bezak. Akkumulator yaxshi, xudo xolasa. Qancha yurdi bu aka? Yurgani nima mashina? Bo'ldi, o'zim ko'rib olaman. Motor yaxshimi? Motor qilib qo'ydim, hali obkatkadan chiqmadi. Gap yo'q. Gazlari bor, 65 talik, 80 talik, 400 km yuradi. 80 talik gazi bor, 400 km yuryapti. Motor yangi qilingan, obkatkadan chiqmadi. Gap yo'q. Xo'p. İçki halatı keledigan bo'lsak, eşik halatı kinopka lilolim polik sidinalar çihol ko'rib turibsizlar. Hop, 415 ming yurgan magnitofonlar bor. Magnitofonlar ham yaxshidan shakliga. Ha, yaxshi. Aka. Hop, kalonkalar bor ekan orqada. Kalonkalar o'rnatilgan ko'rib turibsizlar, Pioneer kalonkalar. Buni arqasini ochishda ilojisi yo'q endi. Nimagaki arqadan naqa bor ekan. Ha, jinda yurasizmi? Bo'ladi. Hoppa. Ey, gap yo'q, ona kalonka. Magnitofonlarni itini o'rnatgan ekan. Xo'p, zapaskalar bor. Bu tomondan endi. Ha. Bu zapaskalar. Nari tomondan olsa bo'ladi. Bo'ladi. Gap yo'q. Choklari butun mana ko'rib turibsizlar. Xo'p, oladigan odam ustiga ko'rsatib, tekshirib, minib ko'rib olinaveradi. Bexijolat deyapti egasi. Telefon qilib bog'lanasizlar. Narxi nech pul aka? 3200 kami bor. 3200 kami bor. Yo'lida qilib shu beriladi. 28 ga kirib qolsa beramiz. 28 da ya beraverasiz, xudo xolasa. Gap yo'q. Variantga chiqmaydi? Yo'q, yo'q, variant. Faqat naqqa. Telefon raqamingiz 93lik. 93lik 054. 054 89 89. 89 telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa yo'lida qilib tushib berishadi. Bozoringiz bersan aka. Xo'p. Sog' bo'ling, xo'p. Mana adamni ko'rsatib beraydi. 2010 yilda ishlab chiqarilgan ko'rib turibsizlar, bestimiz oq rangdagisi. Hop. Balon holatlari mana ko'rib turibsizlar. Aka, kraska qanaqa? Kraska 30% bor. Qadaligini 30% bor. Qayerdaligini bilmaysiz. Xo'p, srasni emasmi axir? Yo'q, kaltagi yo'q, boshqa. Kaltagi yo'q, gap yo'q. 158 ming yurgan magnitofonlar bor. Yurgani radno ya? Ha, radno. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, motorlari akkumulyator yaxshi holati. Old arqalar butun jinsli, gazlari bor. Mashina yurib turibdi hozir. Xo'p. Ichlari mana chexo polilar qilingan, kalonkalari bor. Bizimizni bir mashina olgali, oli sotar mashina. Ha, trishil Tresili emas mashina. Dehqonchilik mashina, telefon qilib bog'lanasizlar, xudo xolasa
Az bagajını yapıp kursatıp koyamam. Hop, mana kalonkalar o'rnatilgan. Gaz balon bor, ko'rib turibsizlar. Kapron ekan-a bu? Ha, kapron. Zapaskalar bordir? Zapaskalar bor, aka. Gap yo'q. Narxini nech bildiyapsizlar, aka? 3600 bitta. Kelishtirib beramiz. 3600 deyshyaptikan, kelishtirib berilar ekan, unda xolisa. Telefon qilsalaring, birinchi bozorim bermaganingiz bo'ldimi? Hozir birinchi apchiq chiqyapti, xudo xolisa yo'lida qilib. 3ta atrofida qilishsinmi? Telefon qilishsa, qilishsa telefon qilib kelishasizlar. Bo'ldi. Variantga chiqmasa kerak. Yo'q. Faqat naqqa. Mashina olib qo'yamiz. Generalni beriladi-a? Telefon raqamingiz? 99. 99lik? 904. 904. 87-68. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. Do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan mana mokriy asfaltdan olaylik endi. Xo'p, bu qanaqa prostoymi, luksmi? Prostoy luks qilingan. Ha, prostoyda super qilingani. Gapir. Kondisionerlar ishlaydi-da, xudo xolasa. Gazlari bor, ko'rib turibsizlar, qancha yurdi bu? 86 ming. 86 mingga motor yaxshi, xudo xolasa. Zo'r. Gap yo'q. Traskasi nech foiz? Traskasi petnosi bor, mana shu ozgina eshik bilan ishlamoqchi. Mana shu yerdami? Ha, mana shu yerda. Petno bor, strashniy emas. Yo'q, umuman. Balonlari ko'rib turibsizlar, holati yaxshi, yangi qo'yilibdi. Ichki holatiga keladigan bo'lsak, kromda shirik. Xo'p, kinopka Polix sidinalar, mana chexol bor. 87 ming yurgan magnitofonlari bor. Ichlari mana dehqonchilik-a bu mashina. Gap yo'q. Teyp ketmasin, ehtiyot bo'ling. Xo'p, kalonkalar o'rnatilgan, gazlari bor, zapaskalar bor. Old arqalar butun. Minadigan mashina tayyor. Oladi, minadi, xudo xolasa, aka. Buni narxi nech pul? 4000 deyilyapti. 4000 deyapsiz, kami bor. Kami bor. Yo'lida qilib tushib beriladi. Birinchi bozor. Birinchi o'zimiz uchun bo'ldi. Variantga chiqmaydimi? Yo'q, faqat naqd. Telefon raqamingiz? 97. 97lik. 570. 75. 75. 07. 3.5 da atrofida qilasizmi? 3.5 da. Teparoqda. Bo'ldi, aka. Bozoringiz bersin. Shu yerda bitadi-da dokumentlar. Ha, hamma joyda. Xo'p, do'stlar, 2013-yilda ishlab chiqarilgan, ko'rib turibsizlar, Matisimiz MX. Xo'p. Nima qildi u ko? Balonlari? Mashina bo'lsa, mayli, umidimga qo'shib bo'ladi. Aka, kraskalari qanaqa buni? Orqa eshikda bor. Orqa eshikda bor, bir qarich. Gap yo'q. Mashina prostoy. Xo'p, motor hadovlar yaxshimi, karobkalar? Gap yo'q. Motorlari zo'r, 1 gram rasmi to'yo. Bo'ldi, 160 ming yurgan, magnitofonlar bor. Ichlari mana ko'rib turibsizlar. Yaxshi, xudo xolasa. Xo'p, motorni bir ko'rsatamiz endi. Xo'p, akkumulyator yaxshi, ha? Zo'r, akkumulyator yaxshi yuribdi. Motorlari ham holati yaxshi, mana ko'rib turibsizlar. Bir yama, bir joy anaqasi emas. Gazlari bor, motorlar holatlari. Xo'p, bir bagajni ko'rsatamiz. Pulti yo'q-a buni, aka? Pulti yo'q. Ha, pulti yo'q. Buloqli, nimiz ham qoldiroq. Sal bunda xalas to'qisiz ketar. Bo'ldi. Ichki holatlari mana, turibsizlar, gazlari bor. Mashina yaxshi, xudo xolasa, ha, aka. Qiziquvchilar bo'lsa bog'lanib telefon qila olasizlarmi? Holati zo'r, xudo xolasa. Dehqonlar minadigan mashinada. 75-talik temir gaz baloni, mana zapaskasini beraman, uyda qolib ketgan. Bu zapaska beriladi. Kirat kulishlari bor o'zining. Gap yo'q. Qo'pchilari mana. Narxi nechi pul, aka, buni? 4000 kami bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi, aka?
3-2'ye verilmedi, koşulsa verilmedi. O variantke çıkmaydı mı? Fakat nakka? Nexia 1'ye barter bo. Generalini verilmedi. Generalini alakalı olsam verilmedi. Bular. Telefon rakamı zaten. 93'lük? 934. 90? 95-95. Telefon kılıp oğlanasılar mı da oğlası? Bozoruz bir sanki. Sağ olun. Dostlar, azizler bana Sarıgrayn'dakisinden biri çıkarayım diye abunatçılar ya. Sarıgrayn'dakisinden, Namangan Moşina Bozoru'dan. Hop. Holatını bana körüp durdular. Balonlar orta holatta. Bunu kiraskası uçağı mı uçmadı mı? Uçadı yanından ha? Strashni kaltaga yo'qmi? Bilmaymiz. Dehqonchilik ham o'sha? Yo'q. Ha, tirishchilik. Endi siz ham bilmaysiz, olgansiz, bitta foydaga kirsa sotiladi. Eshik holati, polik, bilolan, chexol. 415 ming yurgan. Magnitofonlar bor. Karobka hadavoylar yaxshimi? Yaxshi, rasxoti yo'q. Rasxoti yo'q. Xo'p, gapi. Xo'p, motor holatiga keladigan bo'lsak, ko'rib turibsizlar mana. Akkumulyator yaxshi? Yaxshi. Motorda rasxotlar yo'q deyishyapti. Gazlari bor, ko'rib turibsizlar. Xo'p, bunga endi dokumentlarni qilib taksi ursa bo'laveradi-a? Gapi. Kapron masmi gaz? Kapron. Hoppa. Bu kalitni ochilami? Bu ko'rsatib qo'yaylikmi arqani? Ko'rsatmay qo'yaylikmi? Bo'pti. Ha. Ha, bo'ldi. Narxi nechta pul buni? 3000 kam bo'ldi. 3000 kami bor. Bermagansiz qancha? Endi chiqdi. Endi chiqdingiz. 2.5 dan atrofida qilsinmi? Gaplashamiz. Gaplashasizlar. Bo'ldi. Telefon qilsalaring, xudo xolasa kelishasizlar. Generalni beriladi, ha? Harakat qilamiz. Bo'ldi. Telefon raqamingiz? 33. 33 947. 947. 45 40. 45 40. Bozoringiz bersin. Telefon qilishadi. 2006 yılda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, stalnoy rangdagisi, Namangan mashina bozoridan. MX da bu aka, prostoymi? Ha, prostoy. Gap yo'q, balonlari. Kraska qanaqa ekan? Kraska polni bo'lgan. Polni bo'lgan? Ha. Kaltagi yo'qmi? Kaltagi yo'q bo'lsa keladi. Tirishchilik ham mashina. Tirishchilik. Motorlari yaxshimi, hadavoylar? Motor yaxshi. Motor, akkumulator, balon hammasi ham. Bo'ldi, gap yo'q. Bu ham yangi qo'yilibdi, motor yangi qilingan. Xo'p, gazlari bor, ko'rib turibsizlar, choklarini mana ko'rsatdim. Balonlar yangi qo'yilibdi. Xo'p, eshik holati mana ko'rib turibsizlar, nilolin polik sidinalar, chexol, ichki holatlari mana. 311 ming yurgan, magnitofon, karobka ichlari. Aka bir bagajni ko'rsatib qo'y. Ochilmaydimi? Bo'ldi. Gap yo'q. Aka, narxi nechta pul ekan? 3000 kam bo'ldi. 3000 kami bor. Bermaganingiz qancha bo'ldi? So'rab turish. So'rab turish. Bu dehqonchilikmi, tirishchilik? Yo'q, dehqonchilik. Dehqonchilik. 2.5 dan atrofida qilsinmi? Bor, o'zingizlar. Teparoqda telefon qilsin. Generalni beriladi. O'zingizni nomingizda mashina? 2 yil generalni surogi bor. Surogi bor, gap yo'q. Telefon raqamingiz? 90-lik. 552 0508. Variantga chiqmaydimi? Yo'q, yo'q, bor. Faqat naqqa. Bozoringiz bersangki. Do'stlar, 2014 yılda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, navbatdagi Matisimiz, xudo xolasa, holati.
O balonları yenge MX o Pavarotti çırakları var eken. Yine ne çak ya? 14. Kimi 14? 80.000 euro. 80.000 toza mı? Aa toza. Toza. Hop polik içleri mana zavatski holatda 80.000 euro. Magnita fullar bor. Yine ne çingen mi? Hop arka açık eken. 14 eken. Toza eken. Hop motor holati keladigan bo'lsak, motor holati yaxshi, akkumulyator yangi. Hop, yaxshi holati. Best conditioner Lux. Narxi nech pul? 4300 kam bor. 4300 kami bor. Tirikchiligi mashina aka? To'rti pastida qilishsinmi? Ha, yaqinda. To'rti atrofida qilish og'risin. Xo'p, variantga chiqmaydimi? Yo'q. Faqat naqqa telefon raqamingiz? 97lik. 426. 426. 8800. 8800. 82. Ha, 8200. Bo'ldi, telefon qilishadi aka, bozoringiz bersin. Sağ olun ki. 2011 yılda işlep çıkarılıyor bana navbattaki matisimiz. O bunu körgen odan bir 2015-2016 yılda böyle dostlar. Holat vakşı ideal holatı. O balonlar yenge koyuluyor. O kiraskeleri kanıtı. Kiraske toza. Motor hada öyle yakışı mı? Xo'p, motor hadovoylari yaxshi ekan. Ichlari mana poliklari bor. Yurganini hozir bir ko'rsataman. 780, yo'q, 78159 km. 78 ming yuribdim aka. 78 ming yurgan. Gazlari bor, akkumulyator yangi. Motor holati yaxshi, jonbos. Xo'p, orqa holatidan bir ko'rsatadigan bo'lsak, buni mana ko'rib turibsizlar. Gazlari bor do'stlar. Xo'p, zapaska turibdi. Zapaska ham yangi ekan. Bu turgan mashina shakli ya, aka. Zapaskalar yangi-ku. Narxi nechta aka? 4.5 ming, kami bor. Xo'p, to'rt atrofida qilish og'risin. Ha? Variantga chiqmaydimi? Faqat naqqa telefon raqamingiz? 93lik. 497-3223. 497-3223 ha? Bozoringiz bersan aka. Telefon qilib bog'lamasizlar, mashina tiniq. Turgani qancha edi uni? 2009 yilda ishlab chiqarilgan do'stlar, mana ko'rib turibsizlar, MX-imiz. Xo'p, azizlar, do'stlar, mana aziz obunachilar, dehqonlardan bo'lyapti, faqat xudo xolasa bo'lida qilib tushib berishadi. Yaxshi insonlardan olyapman Namangan mashina bozoridan. Kraskalari qanaqa ekan buni? Strashni yo'qmi? Strashni yo'q. Strashni yo'q. Petnolar bo'lishi mumkin. Motorlari yaxshimi? Zo'r, yo'q ham. Moyemedi akkumulyator yangi ekan, gazlari bor. Ko'rib turibsizlar. Old arqalari butun. Xo'p, balonlari.
Lolon Pulik Çihol İki zinetçi minem yürüyen eki. Hop, magnetofon bor. İçlerim bana görüntüler. Yaxşı. Dehkonçluk. Bagajı bir açı vereyim. Hoppalik. Gazları bor. Burada qanchaga berasan buni? Narxi nechmi? 3200 ozinkami. 3300 kami bor. Bermaganingiz qancha? Beragan 2700 beraman. 2700. Berib yuborarsiz shunga? Ozgina qo'shilsa beraman. Ozgina qo'shilsa bo'ldi. Variantga chiqmaydimi? Faqat naqqa. Telefon raqamingiz? 93lik. 050. 4370. 43-72. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi. Xo'p, 2009-yilda ishlab chiqarilgan, mana ko'rib turibsizlar, Prastoy endi bu aka. Prastoy kraskalari bor, 20% bor. Kaltagi yo'qmi? Yo, strashni kaltagi yo'q. 20-30% kraska bor, strashni kaltagi yo'q. Balonlar yangi qo'yilibdi. Yangi, to'rttasi. Motor xadovoy korobka mos, xadovoylari zo'r. Yaxshimi? Yaxshi, mos to'g'ri. Gazları bor. Akkumulyatori yangi ekan. Qancha yurt aka bu? O'zim ko'raman, qo'yaman. 333 ming yurgan. Xo'p. Lilon Polix sidinalar 333 ming yurgan, magnetofon bor. 3200 ozgina ekan bor aka. Gaz 65 talik, ha? Gaz 65 talik. Bir ko'rsatib beraymi bagajni? Gaz skoch lek. Ha, skoch. Arqa oldilar butun ham dog'lasa. Narxi nechmi? 3200 kami bor. 3200 kami bor. Bermaganingiz qancha? Endi hozir birinchi bozor. Yo'lida qilib, 2.5 da atrofida, tepasida, teparog'ida telefon qilish olsin. Variantga chiqmaydi-a? 1 oyga. 1 oyga chimchi yetmay qolsa. Telefon raqamingiz? 93lik. 93lik. 491. 491. 2090. 2090. Bozoringiz bersin, telefon qilishadi.